Assalomu alaykum, assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari, chorva ishqibozlari. Akalar, biz video съёмка larimiz Namangan tumani Tepag'ron qishlog'ida olib boryapmiz. Akalar, hafta kuniga juma kuningiz va xayrli, barakotli bo'lsin deymiz. Videolarimizni boshladik. 26 sentyabr 2025 yil. Mana Murodjonga borib, Qo'chqorni motor zo'rlardan kelgan ekan bor. Xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha bo'ylarni o'lchab, bo'y-bastlarini video обзор qilib berishga harakat qilamiz. Videolarimizga layk bosib, Qo'chqor ishqibozlari jo'natish esdan chiqmasin, hurmatli obunachilar. O'ta idealidan kelgan ekan. Dilmurodjon, bugungi nechta qo'chqor? Bir donami, ikkitami? Bugun bir dona. Bir dona xolosmi? Bir dona xolos, zot yo'nalishi bir dona. Xudo xohlasa, qo'chqorimiz o'ta ideal ekan. Endi buni bir boshdan videolarimiz jarasi cho'zaverishni yomon ko'ramiz, Dilmurodjon. Buni bo'y-bastdan tishlarini ko'rsatib o'tamiz. Tishlari ikki tish mana. Toza ikki tish ekan, Toza ikki hurmatli tish. obunachilar, mana ko'ryapsizlar. Toza ikki tishda. Qo'chqor ham xudo xohlasa oq yuz ekan. O'ta ideal darajada. Inshaalloh. Mana uni kassaklariga ahamiyat berasiz. U odamni Dilmurod o'zi kuchi yetmayapti. Juda Qo'chqor. baquvvat jonivor. Mana xudo xohlasa mana bu qo'chqor ushlayotgan ham yo'q. Mana, oppa. Oppa. Xudo xohlasa qo'chqorimiz o'ta chars ekan, o'ta yovvoyi, hurmatli obunachilar. Mana oq Yeb ichari ham o'ta zo'r qo'chqor ekan. Yeb ichari zo'r. Sog'lig'i xudo xohlasa yaxshi. Ha, to'ytar pisarlari yo'q. Mana dumba разрез lar ahamiyat beramiz. Osilib ketgandan emas, o'ta qo'chqorimiz ideal darajada. Inshaalloh badani ham zo'r qo'chqor bor. Mana yana yelka bilan xudo xohlasa mana ham barobar. Mana. Qo'chqor o'ta ideal daraja. Endi buni bir boshdan bo'y bastini o'lchab ko'rsataylik buni. Ha. Hurmatli obunachilar, mana yerdan bo'yi. Yerdan mana shuni oyog'ini o'zidan chiqarib olaverasiz Alloh xohlasa. Qo'chqorimiz o'ta ideal darajada. Inshaalloh qo'chqorimiz zo'r ekan. Balandligini endag'ini mana hurmatli obunachilar. Mana uzunasi birga boryapti. Uzunasi birga boryapti. Mana shu qo'ydan qulog'i ham normal. Hali yana o'sadigan jonivor. Yana o'sadi. Hali o'sadi. Yeb ichishi, sog'ligi o'ta zo'r. A. Yo sog'liqlarga javob ekan. Mana. Yeb icharlariga Quloq joylashuvlari ahamiyat beradi, hurmatli obunachilar. Oq yuz, xudo xohlasa. Toza emas, lekin gibrid variantida. Inshaalloh qo'chqorimiz o'ta ideallar. To'shlari ham xudo xohlasa o'ta keng. Hali bu qo'chqor to'lmabdi. Hali bu qo'chqor to'lsa bilmayman endi qanaqa bo'ladi. Avvalo xudo. Mana qo'chqorni hamma tarafdan bir boshdan ko'rsatib o'tyapmiz, hurmatli obunachilar. Uzoqroqdan ham ko'rsatyapmiz. Qo'chqorimiz ideal darajada. Shu qo'chqorni yaxshi urg'ochi bolalarga tavsiya qilamiz. Dilmurodjon, endi bunga narxida Dilmurod, yo'q aka. o'sha narxida aka. Buni Yolon aka 11 millionga xayr qilib beramiz aka. 11 million. Ha. Qo'chqorimiz zo'r, Dilmurodjon. 11 ga jichchalik emasmi? Jichcha. Azna haligisini qilib bering. Aka, $1000 deyish kerak yo'q. Dangal gapda 11 million xayr qilib beramiz. Ha. Ha. Ozmoz xayr qilib beramiz, lekin ko'p emas. Доставка miz qayerga u? Samarqandgacha bo'ladi. Samarqandgacha. Ha. Shuni Buxoroga qilamiz. Buxorogacha Доставка si ichida taqilgan narxi 11 millionga. Bo'ldi aka. Xayrga o'tib bermay qo'y. Ishqibozlari bor-da Buxoroda. Layk bosib qo'yishadi aka, Ha. xudo xohlasa Buxorogacha bo'ladi доставка si. Buxoroga доставка ichida. Qoraqalpoqqa ham chiqardik aka. Ha. Lekin доставка o'zlari qilib olishsa Qoraqalpoqqa chiqardi. Buxoro доставка ichida ketsin, xudo xohlasa ishqibozlar bizga nima Buxoroga доставка yo'q, доставка sini aytishmaydi deyishaveradi. Bo'ldi aka, Buxorogacha. Telefon qilgan odamni ishi bitadi. Xudo xohlasa aka. 11 million xayr qilib beramiz aka. O'shani xayr qilib berasiz. Ha, Buxoroga ham xuddi shunaqa narxda. Bo'ldi mana, hurmatli obunachilar, mana kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqaverasiz. Qo'chqorimiz o'ta ideal. Lekin polvon qo'chqor jonivor, polvon qo'y. Ha, o'zi qiynayapti, sen tellatib yubordi, Polvon yo'g'on jonivor, ingichka qo'y deb emas. Ideal ekan qo'chqor. Shu qo'chqorni tavsiya qilaman hurmatli obunachilar. Telefonda obunachilar katta kichik ko'rsatadi. Kimda kim yaxshi qo'chqor kerak bo'lsa, lokatsiyani tashlab beraverasiz, kelib ham Tashlab beramiz, ha, kelib ko'ramiz desa tashlab beraveramiz aka. Mana hurmatli obunachilar, kimga ma'qul bo'lsa aloqa chiqaverasizlar. Videolarimiz xato kamchilik bo'lsa oldindan uzr. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.